Ye, ana osham keldi. Maza qilib osh deymiz endi. Hozir ha. Alo. Ha, G'ayrat Labo. 3 tonna. Bo'ldi, bir reska sig'dirib yuboraman aka. Ya meniki haligi uzun labodan, ijoddan. Hozirmi? Ha, bo'ldi, boraman aka. Mommo'ya pulini berasiz. Bo'ldi, hop. Oshni yemaymizmi? Bolalar sroshni ana laboga levani urib olmasam bo'lmaydi. Sizlar bemalol Oshni yelik. Uzr. Ha, doim shunaqa qilasan, ey. Labochilar shu yerdamisizlar? Akalar kamchilik bo'lmadimi? Yo, rahmat aka. Shotni berib olasizmi aka? Shotni labochi aka to'lab ketdi-yu. Yo, aka biz mol yuklamaymiz. Kecha yuklaganim oshnam ichim mol olib qo'ygan ekan, shuni yukladim. Volgaga aytasiz uni. Xo'p, assalomu alaykum. Va alaykum assalom aka, keldingiz. Qurilishimizga 1 tonna sement kerak edi aka. Bo'ldi aka, qirg'iz sement bor. Bo'laveradimi aka? Bo'ladi. Qanaqa ekan u? Aka. Qani? Zo'r marka ekan. Mashinistdan kerak edi. Bo'ldi. O'zi 700 so'm qirg'iz sement aka. Bir tonnasi 700 ming bo'ladi. Yo'l kirasidan 800 ming yetib keladi. Bo'ldi, oshib qoptimi? Ishonmayapsizmi aka? Mana primoy zavod optim bilan gaplashing. Alo, sementdan pul bo'lyapti? 700 so'm. 1 tonna jo'natib bering. Bo'ldi, hijolat olmang, hozir men olib kelaman. Aka 1 tonna sement yuklab berasizlar, bizga 650 da, bolalarga 700 ming berib qo'ydim. Bo'ldi, 50 ming qaytaymi? Yo'q, 50 ming turib turaversin. 1 tonnaga yarasha to'planganda sement olib ketaman. Xo'p, bo'ladi. Sening uylanmoqchi bo'lgan yigitsizmi? Ha, men Nima ish qilasiz? vohaga Isuzuda qatnayman, yem toshiyman. Bir borib kelishingiz 800 ming. Yana radarlarga tushasiz, topganingiz radarlar bilan bunday olib ketadi. Isuzuni sotasiz, 2 ta labo olasiz. Keyin senim sizga beraman, o'ylab ko'ring. Mayli-yu, laboni olgandan keyincha chiqimi bor, tuniga qoplatishim kerak-da. Tunkasi mendan. Ikki bola, yuring. Bo'ldi, tushoning ikki bola, bo'ldi. Men qarang. Mana shu yerda mashinalarga ana tuniga qilishlarni yorib yuboradi. O'zimiz Andijonda aeroport ro'parasida Chermet ko'cha va aynachasi ro'parasida. Undan tashqari labo, bunday Kia Bongolar bor, orqasida dumi bor, liboy mashinaga tent, bord, ustilariga uy qurishlar, tunga ham yo'l qildiraveradi. Mana shu yerdan o'zim cho'tga qilib qildirib beraman. Tushundingizmi? Nomeringizni menga tashlab qo'ying, labochilar gruppasiga qo'shib qo'yaman. Bo'ldi. Ismingiz nima edi? Lochin. Bo'ldi, bugundan Lochin labo. Sizga lalala nomerlar beramiz. Va akalar, mana laboga tunga qoplab beringlar, o'zimiz Kia bola bo'ladi. Kevalar qalay tunga qoplangan, zo'rmi? Vobshe zo'r. To'yda harakatini qilavering, men zakaslarim bor edi. Assalomu alaykum aka. Keldingizmi, yaxshimisiz? Labo so'radingizmi? Ha, labo so'radi. Rab chiqish mashina keldi. Yuklaveringlar. Yuklaveringlar bolalar. Ha, yaxshi. Yig'laman, mashinaga chiqib o'tir. Tinchlik bilan yig'layapsizmi? Ha, hayot o'xshamadi. Yuktaklar bilan ketyapmiz. Hali men ajrimni narsalarni tashigan chaqirdingiz meni. Biz labochilar unaqa narsalar tashimaymiz. Ajrimga biz aralashtirmang aka. Unaqa narsalar kattaroqni zil, ana bu narsalarni gaplashing aka, Isuzular. Pulingni beraman. Gap pulda emas, biz labochilar shaniga to'g'ri kelmaydi, ajrimni narsalarni tashiy. Qo'ysangchi aka. Ol narsani, yo'qol, o'lamen. O'latib qo'yaman hozir. Aka, siz $1000 beraman deychi, biz toshib beramizmikin? $1000 beraman. Yuklayonasini ham o'zim ham toshib yuboraman. Bo'pti, dada men ishga ketdim. To'xta. Qayerga ketyapsan? Kiraga laboda. Qudamnikiga narsalar bor tashlab qo'ygin. Qaysi qudangiznikiga? Ha, opangnikiga-da, Bo'ldi, dada 70 ming bo'ladi. Qudamga pul so'rayapsanmi? Qudamnikiga narsa tashlab qo'yishdi. Ham mendan so'raysanmi pul? O'zingiz aytgansiz-ku, hammadan pul oldim. Durujba sulujbada labochilik bu yoqda-da. Kechpay kasa qilasiz. Na, sanab ol. To'g'ri ekan. Bo'ldi, yana 2 ta limitingiz bor. To'xta, qaytimini bermaysanmi? Kechpay kasalarga bo'lsa. To'xta. Mana endi so'rang, qancha pul kerak? Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Alo. Yo'q, hayrat, kelyapsanmi? 2 soatdan beri kutib turibmiz. Endi bo'shadi mashina. Ha, bu apalashgan yuklab olib borib berish kerak tezroq. Ha, bo'ldi, yuklab turaylar, hozir boraman. Ha, bo'pti, hop. Yuklab turinglar. Labo kelmasa qayerga yuklaymiz? Labo minmasam ukamasmi? Vaqtingiz bormi? Ha, aka. Shunda bankka borib dollar madalab kelish kerak. Nech pul? $600. $600? Bo'ldi, aka. Mana 300 olib turing-da siz. Qo'yganichi? Qolgani kechgacha bo'lib qoladi aka. Abadgacha shuni kerak qildim-da aka. Rasa yetmagan joyga 6 tonna ko'mir olasiz, shuni toshib yuboraman aka. Xabarlashamiz. Bo'ldi, xo'p. Dollar amalyapsanmi? Ha, nima bo'pti? Ana dollar pochtaning hammasi boshida labochi bo'lganda, jinni. Yo'q. Ha, qo'yaverasan. Dollaring bormi? Yo'q hali. Bo'lganda kelasan, zing'illab. Oppa. Zikrdi labosimi? Laboni zikri. Yaxshimisiz aka? Yana nima? Yig'ilavermasan, yana xafa qilibdi-da mana juvon mark. Yana ajrimni narsasi. Yana ajrim narsasini toshimaymanmi aka? $1000 beraman, toshib beraver. Bir yo'l $2000 bering, yarashtirib qo'yaman shularni. $3000 bersamchi? O'zim olib qo'yaveraman jiyaningiz. Og'zingga qarab gapir. Ko'chadan olgan jiyanim yo'q mening. Labochi bo'lsang o'zingga tushundingmi? Baxtli bo'linglar.
Ketdikmi? Ya o'zimni Shedri akalarim tashinglar. Tashinglar Shedri akalarim. Qo'linglar qatlamasdan tashinglar. Pochcha deb qo'y. Pochcha! Labu pochcha deb qo'y. Labu pochcha! Jannatning pochcham deb qo'y. Jannatim pochcha! Labuchilarning qiroli deb qo'y. Labuchilarning qiroli! Jannatning pochcham. Jannatim pochcha! Bo'ldi, qolmadi pulim. Alamimni bugun opingdan olaman. Shu qol. C'est quoi la plaque, Marie sans adéquat. T'as à côté de la plaque.